aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bu videoda ham oldingi videolarimizdagi mavzuni davom ettiramiz shuningdek birlamchi ommaviy taklif haqida ham gaplashamiz shunday qilib oldingi videoda biz b seriyasidagi moliyalashtirishni olgan edik buning uchun biz yana venture kapitalistlarga murojaat qildik veb saytimizni yanada takomillashtirish brendimizni bozorda mustahkamlab olish shuningdek mahsulotlarimizni keng miqyosda reklama qilish hamda malakali dasturchilarni va boshqa ishchilarni ishga yollash uchun bizga 10 million dollar pul kerak edi Venture kapitalistlar bizga shu mablag'ni berishdi moliyalashtirishdan oldin korxonamizni o'ttiz million dollarga baholashdi moliyalashtirishdan keyin esa korxonamizning bahosi qirq million dollarni tashkil etdi korxona bahosi korxonani baholash kabi tushunchalar ko'pchilik uchun notanish bo'lsa biz bu mavzuda ham bir qancha videolar tayyorlaganmiz o'sha videolarni ko'rib chiqishni maslahat bergan bo'lar edim albatta biz hozir bu yerda taxminiy raqamlarni olmoqdamiz lekin korxonani baholashning ham o'zining uslublari va yo'llari bor mana shu mavzularda biz bir qancha videolar tayyorlaganmiz shunday qilib korxonamizning post investitsion bahosi qirq million dollarga teng bo'ldi ya'ni moliyalashtirishdan oldingi o'ttiz million dollarga o'n million dollar investitsiya qo'shilib qirq million dollarni tashkil etdi xo'sh mana shu oxirgi moliyalashtirishdan so'ng korxonamiz balansi qanday ko'rinishga keldi demak mana bu korxonamizning balansi uning hisobida o'n bir million dollar pul bor o'n million dollar bu b seriyasidagi investitsiya bo'lsa bir million dollar a seriyasidagi moliyalashtirishdan qolgan pullar hisoblanadi shuningdek korxonaning hisobida nomoddiy aktivlar bor bular albatta korxonamizning veb sayti intellektual mulk ya'ni bir qancha patentlar shuningdek korxona brendi ham nomoddiy aktivlar sirasiga kiradi misolimizni eng boshidan diqqat bilan kuzatib kelayotgan bo'lsangiz korxonamiz hech kimdan qarz olmadi shunday ekan korxonaning majburiyatlari yo'q demak korxonaning jami aktivlari uning xususiy mulki hisoblanar ekan xususiy kapital ham to'rt millionta aksiyaga taqsimlangan ushbu aksiyalarning 4 ta to'rtdan biriga b seriyasidagi venture kapitalistlar egalik qiladi yana to'rtdan biriga ya'ni bir milliontasiga a seriyasidagi venchur kapitalistlar boshqa to'rtdan bir qismiga farishta investorlar va oxirgi to'rtdan bir qismiga ya'ni bir milliontasiga men va mening o'rtoqlarim egalik qilamiz mana shu bir millionta aksiyani biz beshovimiz o'zaro taqsimlab olganmiz shundan xususan menga tegishli bo'lgani ikki yuz ming dona aksiya ushbu aksiyalarni b seriyasidagi venture kapitalistlar har bir donasini 10 dollardan xarid qilishdi a seriyasidagi kapitalistlar esa 7.5 dollardan farishta investor esa 5 dollardan xarid qildi shunday qilib korxona mana shu tarzda har raundda keyingi seriyadagi moliyalashtirishni olib faoliyatini davom ettiraverishi mumkin lekin keling tasavvur qilamiz bozorga bizning raqobatchilarimiz kirib keldi yana kimlardir internet orqali paypoq sotishga harakat qilishmoqda shunda biz bu soha endi raqobatga boy sohaga aylanayotganini tushunib yetdik va bozorda tezroq yetakchilikni qo'lga kiritmasak ushbu sohada mayda baliqlarga aylanib qolishimiz mumkinligini tushunib yetdik shunday ekan endi bizga investorlar taqdim etayotgan 10-20 million dollar pullar kamlik qiladi chunki biz endi o'zimizning savdo ko'lamimizni tezroq kengaytirib bozorni egallab olishimiz kerak va paypoqlar bozorida yetakchiga aylanishimiz kerak shunday ekan tasavvur qilamiz biz o'zimizning savdo hajmimizni kengaytirishimiz uchun bizga ikki yuz million dollar pul kerak albatta ko'pchilik uchun paypoqlar savdosiga bu pullar juda ham kattadek tuyuladi lekin darsimiz va misolimiz yanada qiziqroq bo'lishi uchun qiymatlarni mana shunday million dollarlarda belgilab olamiz tasavvur qilamiz bu holat bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yillar atrofida ro'y berdi chunki aynan o'sha yillarda aksariyat investorlar internet loyihalarga pul tikishgan shunday qilib biz birlamchi ommaviy taklif qilishga qaror qilamiz shu orqali biz bitta o'q bilan ikkita quyonni uramiz birinchisi biz bu orqali korxonamizning mablag'larini ko'paytirib olishimiz mumkin va o'sha pullarni biz boshida aytganimizdek mahsulotlarni tarqatish markazlari va marketing uchun sarflashimiz mumkin ikkinchi eng asosiy jihat esa ko'pchilik bu jihatga e'tibor qaratmaydi mana bu aksiyadorlarda shu jumladan menda ham aksiyalar shunchaki turibdi ya'ni biz bu aksiyalarni nima qilishni bilmaymiz tasavvur qilaylik mana bu farishta investor yaqinda juda ham qiyin bir ajrimni boshdan kechirdi va u juda ham katta miqdorda aliment to'lovlarini to'lashi kerak mana bu venchur kapitalistlar esa bilamizki ular boshqa birovlarning ya'ni boshqa investorlarning pullarini korxonalarga investitsiya qilishadi shunday ekan ular investorlariga albatta hisobot topshirib turishadi masalan a seriyasidagi venchur kapitalist o'zining investorlariga maqtanib bizning korxonamizning aksiyalarining har bir donasini yetti yarim dollardan xarid qilganligini b seriyasidagi venchur kapitalistlar esa uni qimmatroqga o'n dollardan xarid qilganligini va o'sha damda a seriyasidagi venchur kapitalistlar allaqachon korxonaning o'ttiz uch foiziga -ge, egalik qilayotganligini aytib maqtanishi mumkin shunday bo'lsa ham investorlar bu holatdan mamnun bo'lmaslikka haqqi bor chunki ular qo'lidagi aksiyalar chindan ham o'n dollar pulga aylanmaguncha uni o'n dollarga arziydi deyish mushkul shuning uchun ham birlamchi ommaviy taklif orqali ularning aksiyalari likvidlikka erishadi ya'ni aksiyalar pulga aylanish ehtimoli yuqori bo'ladi xo'sh bu qanday amalga oshadi deylik biz investitsion banklarga boramiz albatta hozir bu banklarning barchasi tijorat banklariga aylanib bo'lgan lekin biz boya aytganimizdek biz moliyaviy iqtisodiy inqirozdan oldingi davrdamiz yanayam to'g'rirog'i investitsion banklar bizga taklif bilan chiqishadi ular agar biz aksiyalarimizni ommaviy bozorga olib chiqsak korxonamiz uchun juda ham katta pul topishimiz mumkinligini aytishadi va birlamchi ommaviy taklif qilishimizni maslahat berishadi bu taklifga albatta biz rozi bo'lamiz chunki birinchidan biz juda ham katta pul ishlab topamiz ikkinchidan esa biz haqimizda ommaga e'lon qilinadi va bu o'z navbatida korxonamiz uchun reklama bo'lib xizmat qiladi shunday qilib biz ularga birlamchi ommaviy taklif bilan shug'ullanishga ruxsat beramiz shunday qilib bu bank bizning yetakchi underwriterimizga aylanadi underwriter bu bizning barcha huquqiy masalalarimiz bilan shug'ullanuvchi shaxs hisoblanadi albatta bu so'z inglizcha so'z hisoblanadi underwriter qimmatli qog'ozlar bo'yicha kerakli bo'lgan hujjatlarni komissiyaga taqdim etadi shuningdek birlamchi ommaviy taklifni amalga oshirish bo'yicha modellarni ham mana shu underwriter tuzadi bundan tashqari underwriter boshqa banklarni ham sindikat ostida birlashishga jalb qiladi sindikat sindikat bu juda katta tranzaksiyani amalga oshirish uchun birlashgan banklar guruhi hisoblanadi ular birlashmagan taqdirda o'sha tranzaksiyani amalga oshira olishmaydi ya'ni barcha ehtimoliy risklar mana shu banklarning o'rtasida teng taqsimlanadi mana shu holat sindikat deyilar ekan shuningdek ushbu banklar korxonamizning faqatgina huquqiy masalalari bilan shug'ullanib qo'ya qolmasdan ular bizning korxonamizni baholashadi va o'zlarining mijozlarini ham bu ishga jalb qilishadi ular mana shu banklarda o'zlarining asosiy brokerlik hisoblariga ega bo'lgan fondlar korporativ mijozlar va mana shu banklar orqali savdo qiladigan <imitation> mijozlar hisoblanadi asosiy brokerlik hisobi bu oddiy brokerlik hisobidan hech qanday farq qilmaydi faqatgina bunday hisoblar juda ham katta miqyosdagi savdolar uchun mo'ljallangan ya'ni yuz million dollardan oshiq bo'lgan savdolar uchun mo'ljallangan shunday qilib ular o'zlarining mijozlariga quyidagicha murojaat qilishadi paypoqlarni onlayn sotish bo'yicha juda ham ajoyib korxona bor ular o'zlarining birlamchi ommaviy taklifini amalga oshirishmoqchi biz bu korxonani o'rganib chiqib uning savdo ko'lami besh milliard dollarni tashkil etishini aniqladik shuningdek ushbu korxonaning qiymati ham kamida yuz million dollarga baholanadi de, deyishadi e'tibor qilsangiz bu holat oldingi holatlarga nisbatan sal farq qiladi ya'ni bu yerda xususiy takliflar bo'lgan edi biz xususiy mulkimizni investorlarga taqsimlab bergan edik shuningdek bu aksiyalarning birortasi ham qimmatbaho qog'ozlar bozorida sotilmas edi demak banklar o'zlarining mijozlarini yig'ib bizning tez orada birlamchi ommaviy taklif qilishimizni aytishadi shuningdek ularning hammasi o'zaro maslahatlashishadi va bir to'xtamga kelishadi shuningdek mijozlarining bu taklifga qiziqishini ham sinab ko'rishadi va bizning aksiyalarimizga potensial talab qanday bo'lishini aniqlab olishadi ularga bizning aksiyalarimizni qimmatroq sotish manfaatli albatta aksiyalarimizning qimmatroq sotilishi biz uchun ham manfaatli bundan biz ham ko'proq pul topamiz shuningdek aksiyalarning narxlari haddan ziyod yuqori bo'lishi ham to'g'ri kelmaydi chunki bu holatda aksiyalarni hech kim sotib olmasligi xavfi bor birlamchi ommaviy taklifning grafigi quyidagicha bo'lishi yaxshi holat hisoblanadi mana bu yerda aksiyaning boshlang'ich sotilish narxi bo'lsa va mana shu narx sekin astalik bilan oshib borsa bu holat odamlarni korxonamiz aksiyalarini ko'proq xarid qilishlariga sabab bo'ladi aksincha agar aksiyaning narxlari mana bunday ko'rinishda pasayib ketsa bu holat ko'pchilik uchun shubhali tuyuladi va bizning aksiyalarimizni hech kim xarid qilmay qolishi mumkin shunday qilib aytaylik biz banklar bilan kengashib yana o'n million dona aksiya chiqarishga -ka qaror qildik o'n million dona aksiya xo'sh shuncha aksiya chiqarib biz qancha foyda ko'rishimiz mumkin banklar sindikati bir biri bilan maslahatlashib bizning korxonamizning qiymatini yuz million emas balki undan sal pastroq sakson million dollar deb baholasa hamma uchun yaxshi bo'ladi degan qarorga kelishadi demak sakson million dollarga baholashadi bu bizning korxonamiz birlamchi ommaviy taklifni amalga oshirgunga qadar mana bu yerdagi to'rt million dona aksiyamizning qiymati sakson million dollarga teng ekanligini anglatadi bundan bizning har bitta aksiyamiz yigirma dollarga qiymatlanayotgani kelib chiqadi yigirma dollarga endi bizning aksiyalarimiz 20 dollardan sotilsa o'n millionta aksiyadan biz 200 million dollar foyda ko'rishimiz mumkin ekan 200 million dollar 10 million dona aksiyamiz 200 million dollar pul ko'rinishiga kelar ekan shunday qilib korxonamizning direktorlar kengashi mana shu o'n millionta aksiyani chiqaradi va bizning yetakchi anderriyterimiz boshchiligida banklar sindikati aksiyalarni sotishni boshlashadi eng avvalo ular aksiyalarni moliyaviy kompaniyalarga sotishadi yoki juda ham boy odamlarga ham sotishi mumkin endi hozir shu yerda sizda bir savol paydo bo'lishi mumkin nimaga ular bizga yordam berishmoqda nimaga ular biz ikki yuz million dollar pul ishlab topishimizga bunchalik qiziqishmoqda bizning birlamchi ommaviy taklifni amalga oshirishdagi huquqiy masalalarni o'z zimmasiga olishi ularga nimaga kerak korxonamizni modellashtirish uni mijozlarga tanishtirish bir nechta banklarni yig'ib sindikat tashkil qilish ularga qanday manfaat olib keladi gap shundaki mana shu banklar sindikati biz oladigan foydaning komissiyasini olishadi va bu komissiya belgilangan foizni tashkil etadi bu yetti foizdir ular mana shu yetti foizni olar ekan ya'ni mana bu ikki yuz millionning yetti foizini demak biz ham mana shu ikki yuz million dollarning barchasini olmas ekanmiz ikki yuz million dollarning yetti foizi o'n to'rt million dollarni tashkil etadi ikki yuz million dollardan o'n to'rtni ayirsak bir yuz sakson olti million dollar bizning korxonamizga tegishli bo'ladi qolgan mana bu o'n to'rt million dollarni esa mana bu sindikatdagi banklar taqsimlab olishadi birlamchi ommaviy taklifni amalga oshirish uchun bir necha oy vaqt kerak bo'ladi va bir nechta menejerlardan tashkil topgan guruhni tashkil etish kerak bo'ladi lekin hamma ham bu ishning uddasidan chiqa olmaydi ular bizning o'n millionta aksiyamizni sotish uchun o'zlarining bor mahoratlarini ishga soladi ko'rib turganingizdek bu juda ham yaxshi manfaatli biznes ekan mana shu holat birlamchi ommaviy taklif deyilar ekan ilgarilari biz faqatgina xususiy investorlar bilan muzokaralar olib borar edik endi esa biz aksiyalarimizni ommaviy sotuvga chiqardik qoidaga ko'ra birlamchi ommaviy taklifda mana bu investorlar o'zlarining aksiyalarini sotishi mumkin emas chunki agar birlamchi ommaviy taklifda ular o'zlarining aksiyalarini sotishga harakat qilishsa bu ko'pchilik uchun shubhali bo'lib tuyuladi lekin aytaylik 6 oydan so'ng men o'zimning aksiyalarimni bemalol sotishim mumkin bo'ladi deylik aksiyalarimning biror bir qismini sotishim mumkin va o'shanda men korxonamizning aksiyalari birjada qanchadan sotilayotganligini bilib olishim mumkin bo'ladi shuningdek yana bir masalaga to'xtalib o'tmoqchiman aksariyat odamlar biror bir korxonaning aksiyalarini xarid qilishsa o'sha korxonaga investitsiya qildik deb o'ylashadi lekin aslida unday emas siz kimdandir aksiyani xarid qilsangiz pulni sizga aksiyani sotgan odam oladi aytaylik mana bu men men ibm kompaniyasining aksiyalarini xarid qildim demak mana bu ibm kompaniyasining aksiyalari uning qiymati 100 dollardan va menga bir odam uni 100 dollarga sotdi demak men o'sha odamga 100 dollar berdim mana bu odamga 100 dollar berdim o'z navbatida ibmning aksiyasi endi menda bunda men ushbu 100 dollarni ibm kompaniyasiga investitsiya qilgan bo'lmayman buni shunchaki mana bu odam oldi shuningdek bu aksiyani mana shu odam ham yana boshqa kimdandir sotib olgan bo'lishi mumkin lekin birlamchi ommaviy taklifdagi aksiyalarni xarid qilish chindan ham investitsiya hisoblanadi aytaylik bizning korxonamizning aksiyalarini bitta juda ham boy odam xarid qildi bu odam aksiyani birlamchi ommaviy taklif paytida xarid qildi demak mana shu bizning aksiyalarimiz ya'ni paypoqlar nuqta kom saytiga tegishli bo'lgan aksiyalar va bu odam yuz dollarga xarid qildi mana shu yuz dollar bizning korxonaga boradi u aksiyani oldi bu yuz dollar esa bizning korxonamizga to'g'ridan to'g'ri investitsiya bo'ladi albatta bu 100 dollarning 7 foizi banklar sindikatiga ketadi ular bu pulni taqsimlab olishadi qolgani esa bizning korxonaga investitsiya hisoblanadi shunday qilib biz bu darsimizda birlamchi ommaviy taklif qanday amalga oshirilishini bilib oldik